Assalomu alaykum, YouTube ahli, akalar. Siz zavodiga keldik. Men qo'ng'ishlar pishiryapti ekan. Bos qo'yib katta angar og'zi mashigacha to'ldirib ketdi og'zigacha. Nasib bo'lsa pishadi bular. Men pechga polni o'sha bayan ko'rsatganim to'llaychi hammasi. Zabiti. Pishga tayyorlanyapti. Aka, bu xomg'ishlar narxi qancha mana shular? 400 so'mdan xomg'ishlar. Xomg'ishlar narxi 400 so'mdan. Agar klient kelib ko'rsa, kelsa, ko'proq olsa, kelishtirib berasizlar. Nasib bo'lsa 350 so'm mana bo'ladi. Bo'ladi. Ko'proq olsa. Bo'lar, pishib chiqqanda qancha bo'ladi? Pishib chiqqanda 1000 so'mdan, ya'ni 12 odamdan kelishaveradi. 1000 so'mdan bo'ladi-da. Ko'proq qancha ko'proq bo'lsa, shuncha arzonlashaveradi. Mana bu g'ishimizni diametri 9 sm bunaqasiga. 90 metre bunaqasi qancha? 15. Bunaqasi 15. 15 ga 9 da bu. Katta g'ish oddiy o'zimiz pishirishlardan. Bizga 20, 25 metre. Ha. Oddiy pishirishlardan kattarog'i bu, baqodrog'i. Na, pishgan terilgan ichkari. Bular ko'rsatganda to'lla. Ha, yo. Mana g'isht ko'rinishi. Mana shular pishib chiqqan narsa bo'lsa. Nechi kunda pishib chiqadi aka bular? Bir hafta pishib chiqadi. Bir hafta. 120 ming g'isht. Bir haftada 120 mingta g'isht chiqigan pishib. 9 ga 25 ekan. 26 ham даже. Tak qalinligi 9 sm, uzunligi 25 sm. Xomi 350 so'mdan, pishig'i 1000 so'm atrofida. 1000 so'm kelishib ko'p olasizlar. Zavodimiz ishlab yotibdi. Kelsangiz, mana Oltinsoyda. Kelsangiz, bemalol chiqaverib olamiz. Xohlaganlaringizdan. Shu o'rtada aytib ketay, boyagi Ablisovichni ishchilar bo'ladi-ku, fasadni uraydigan. Mayda ishchilardan. O'shalar narxi hozir 850 so'mdan bo'lyapti. Uni olishsa hozircha iloji yo'q, shaharga katta borish kerak. Samarqandga. Shuning uchun narxini birdan aytib qo'yaman. Ustalar 800 so'mdan olsangiz aka, tak 850 so'mdan olsa 850 so'mdan terilar. Bir donasi. Bir kvadrat o'shanda 85 ming bo'ladi, 72 ta g'ish bo'lar ekan o'shanda bir kvadrati 72 ta g'ish ketayekanmi? 72 ta g'ishdan ketayekan. Abdulsov ustini g'ishdan haqida ketyapti. 1 kvadrat 85 ming, 72 ta g'isht bo'lar ekan 1 kvadratda. Ustlarim o'shani 85 ming deydi ekan. Значит, 150 ming tushayekanda 1 kvadrat. Olib kelib terilishi bilan. Keyin yog'i orqasi solinadigan sement pementlarini o'zlar chiqarib olasizlar. Qiziqay deganlarga aytib qo'yibman. Tak. Ya nima? Hozir borib sementni nasib bo'lsa bloklar narxini olamiz. Mandrishdan. Akalar podpiska bo'lib qo'yishdi. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yib, layklar bosib qo'yishdi, unutmaysizlar. Kanaldagi mehmonlar, sizlarga iltimos, podpiska bosib qo'yingizlar. Chiqqan videolarda pastdan xabardor bo'lib turasizlar. Ha, o'zi izlab o'tmaysizlar, borib turar. YouTube layga sabina bo'lib. Bemalol ko'rasizlar. Mana xullas kelib g'ish zavodi, u yerda xomlari bor, u tomonda bu yerda ham pechkalari bor. Mana qorovulxonasi. Mana katta mashinada pechka terilyapti. Nasib bo'lsa. Assalomu alaykum akalar, men chinni zavodiga keldik. Mana akalar ishlayapti. Mana bu yerda qorishmalar, loylar nima bo'lar ekan? Boshi jarayonda boshida bu. Loylar tayyorlan ekan. Hozir loylarni ko'rsatamiz. Mana bunaqa loy bo'lar ekan. Qiziqqanlarga suyuq bo'lsa bo'lar ekan bunaqa. Mana shunday qolipga quyiladi. Ha, mana qoliplar, keyin mana shunaqa narsalar qolipga quyiladi ekan mana qoliplar. Bular quyilganlari mo'z? Hozir burda yo'qda, hozir bu ustanovka qilyapmiz-ku, mana bu qolip ichi. Ha,
Ha, boşluk bu. Ha, mən qoyunun şəkli. Qoyunun şəkli ekan da bu. Bu saçlar quyulğandan keyin olma içində çonu. Tutdə bölünəndə içində çonu. Ha, qalıbında çonu idi. Bu quyuluşları qoyunaqa çonu çıxar. Ha, tayırlarını çıxa göstərəmiz. Loydan yasalğanlar, çıxmaganlar. Mən şu qaltdan çıxqanlar. Bular şuna bu meydan götürüb. Yo, sınadı. Sənə qoladı. Al pişmaganlar bular, qaltdan çıxqanlar bular. Ha, bu yerga taxlan ekan. Ha, pişganlar ham bunday chiqqan ekan. Mana pechkadan chiqqan. Bular pechkadan chiqqanlar, pishganlar o'zi. Mana. Chiroyli, vobshe chotki. Paxta gullisi. Ha, paxta gullari bor ekan. Bu yerda pardoz beriladi-da, bu yerda. Choklar tekislanadi, mana chokni qo'yib chiqardi. Ha, mayda chida qoldan qolgan nimalar, o'sha qoplarni olib tashlaymiz. Kerak emas ular. Va opamiz, ko'rmang, assalomu alaykum. Tekislab yotdi. Keyin pechkamiz, mana shu bir marta o'rsak bo'ladi. Hozir pechkani ko'rsatamiz, mana pishiradigan joyi, jarayonni. Polkalarga to'ldirib chiqamiz choyni. Ha, men polkalarga choyni to'ldirib chiqib, keyin pechkaga aytiladi. Relisdan yurib kiradi. Voy, voy, dasta deganda. Men mana chekir pitadi vagon. Mana shu vagoncha shunday ichkaga kirib, shada pishib chiqaveradigan. Dasta garlikalar, yo'q, yonadi gaz. Garlikalarda gaz yonib. Endi bu narxlarini aka bir bilsak bo'ladimi? Narxi unda har xil. Ha, o'sha ovozni nima qiling? Turlar nimalar ko'ray ekan? Ha, paxta gullar mana, o'zi choydanlarni ichlayapman. Ha, zarbani olib chiqdi, choydanlar qo'yib chiqdi. Oldim, oldim aka. Ha, olaman. Aka, olaman. Ha, ha. Necha xil bor hozir sizda? 3 xilda bizda. Ha, choynaga bermaydi, piyolalar chiqmaydi. Piyolaga olsa endi chiqaraylik, hozir to'xtatib qo'yibsizlar. Karantindan keyin to'xtab qoldim. Mana bu narx qancha hozir? Buna 10 bin veriyoruz. 10 bin ya turuşu buluşu. Bana o dediğin 10 bin veriyoruz. Ağzı bana. Ben bunu şey yapayım. Zer uğramız mı? Bana. Yaltıra uğraktı. Ben bu zarlısı bu kança ki? Bunu 10 bin veriyoruz. Ben miksim kımmat rağıyken. Zarı yaltıra uğramı. Şöyle öyleyken. Ben hizmeti var iken. Yeter ki. Karacatı var. Yani kiraz kağısı değilim. 11 bin veriyorken bu. Bozardan göre anca arz oldu. Ha, ha. Bozardan. Bak, ikiler 10 bin. Bu 11 bin. Hammaga rahmat, sog' bo'lsinglar. Like va abonatni unutmaysizlar. Mehmonlar yangi. Mana akalarimiz ishlayapti, mana xizmat qilyapti. Aka, oylik qanday beradi, yaxshimi? Oylik endi o'rtacha. Ishga qarab deysizlar. Ha, izdelindi. Ha, ustama chiqadi ekanman. Tanoyizlar. Oldin so'yib kelsangiz, akalarim nasib bo'lsa kelishtirib, ko'proq olsangiz, kelishtirib beraveradi. Va zavodda biz nimalari. Kanalda yangilar, yangi ko'radiganlar, mehmonlar, podpiskani bosib qo'yinglar. Like'ni unutmaysizlar. Ha, kliyentlar bo'lsa, haqiqatan sotuvda ko'pagan. Chiqaveradi ya nasib bo'lsa. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Aka, nomerlaringizni aytib qo'ysangiz, mana hozir kerak zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, mana nomerlarga telefon qilib, bemalol mana akamiz bilan gaplashib zakaz qilaverasizlar. Nomerni aytaring. 99 lik. 509 39 44. Mana shu nomerga telefon qilsangiz, optim, optimchilar bemalol kelishtirib qo'yaverasizlar. Gaplashib turasizlar, mana shu nomerlarga telefon qilsangiz.